Bismillahirrohmanirrohim. Boshlang'ich arab tili saboqlari kitobidan birinchi darsimizni boshlaymiz. Mana bu tayoqchani qo'yaman, tepasiga bir chiziqchani qo'ysam, bu A bo'ladi. Agar mana shu chiziqchani pastga olib tushsam, bu I bo'ladi. Tepaga 9 ga o'xshagan belgini qo'ysam, u U bo'ladi. Demak, alifni qo'ydim, tepasiga chiziqchani qo'ydim, A bo'ldi. Yana tayoqchani qo'ydim. Mana shu chiziqchani pastga olib tushaman. Shunda I bo'ladi. Yana tayoqchani qo'yaman, tepasiga 9 belgini qo'ysam, u U bo'ladi. Demak, bu A, tepada chiziqcha bo'ldi A, pastga tushdi I, tepada 9 ga o'xshagan belgi keldi, bu U bo'ladi. U, I, A. A, I, U. Ana endi mana bu virgul, to'g'rimi? Ana endi virgulni sal kattarog'i, mana shuni nazarda tutyapman. Sal kattarog'i bu arab tilida R harfi bo'ladi. Ana endi tepasiga A ni qo'yaman. Birinchi R ni o'qiymiz, keyin A ni o'qiymiz. Ra. Ana endi bu yerda ro qilamiz, chunki R tepadagi A ni O ga aylantiradi. Demak, R ni o'qidik, tepada A O ga aylandi, ro bo'ladi. Yana R ni qo'yaman, pastiga chiziqcha qo'yaman, ri bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni tepada, ya'ni pastda chiziqcha bo'lsa I bo'lar edi. R ni o'qiyman, keyin I ni o'qiyman. Ri bo'ladi. Ana endi yana R ni yozaman, tepasiga 9 belgini qo'ysam, bu ru bo'ladi. Shunda R, O, ro, ri, ru. Ya'ni o'zi ra edi, R keldi, tepadagi A ni O ga aylantirdi, ro bo'ldi, ri bo'ldi, ru bo'ldi. Ana endi tayoqchani qo'yaman, tepasiga chiziqchani qo'ysam, u A bo'lar edi. R ni qo'yaman. A, R bo'ldi. Ana endi to'xtashim kerak. To'xtash belgisi mana bu dumaloq belgi bo'ladi. Ar, xuddi mak tab deganda K da to'xtayapman-ku, mak tabi. Keyin B da to'xtayapman. Bu yerda ham to'xtashimiz kerak. Shunda A, R, Ar qilib tepasida dumaloq belgi bo'lsa, u to'xtaymiz. A, R, Ar bo'ldi. Ana endi yana tayoqchani qo'yaman, pastiga chiziqcha I, R ni yozaman, to'xtamoqchiman. Ir bo'ladi. Tayoqchani qo'ydim, 9 ga o'xshagan belgini qo'ydim. U bo'ldi, R ni yozdim, U, R. To'xtamoqchiman, ur. Agar to'xtamoqchi bo'lmasam, pastiga chiziqcha qo'ysam, U, R, I, uri bo'ladi. To'xtamoqchi bo'lsam, ur bo'ladi. Shunda R, O, ro bo'ldi, ri bo'ldi, ru bo'ldi. Bu yerda ar, ir, ur. Bir narsani eslatib qo'yib, bir xilla, ya'ni o'quvchilarning orasidan birinchi A ni o'qishadi, keyin R ni o'qishadi. Ar qilib, mana bu holatda. Qachonki mana bu tayoqcha kelib, tepasida chiziqcha yoki pastida chiziqcha yoki 9 ga o'xshagan belgi bo'lsa, shundagina A dan boshlaymiz, I dan boshlaymiz, U dan boshlaymiz. Agar bu bo'lmasa, ya'ni tayoqcha bo'lib, harakatlar A, I, U si bo'lmasa, harf bo'lsa, birinchi harfni o'qiymiz, keyin A, I, U sini o'qiymiz. Shunda ro, ri, ru, ar, ir, ur bo'ldi. To'g'rimi? Ana endi Z harfiga o'tamiz. Mana bu R harfi edi, to'g'rimi? Tepasiga nuqta qo'yib qo'ysam, bu Z ga aylanadi mana. Bu R nuqtalisi Z. Tepasiga chiziqcha qo'yaman, Z bo'ladi. To'g'rimi? Yana Z ni yozaman, pastiga chiziqcha qo'yaman, Z bo'ladi. Z ni yozaman, tepasiga 9 ga o'xshagan belgini qo'yaman, Z bo'ladi. Shunda Z, Z, Z. Nuqtasiz R bo'ladi, nuqtalisi Z bo'ladi. Hop. Ana endi A ni yozaman, ya'ni tayoqchani qo'ydim, tepasiga A ni qo'ydim, Z. To'xtamoqchiman, dumaloq belgini qo'yaman, az bo'ladi. To'g'rimi? Az bo'ladi. Yuqorida o'qidik, mana Z A, Z, Z, Z dedik. Ana endi A ni o'qidim, keyin Z ni. Az. Pastga chiziqcha qo'yman. I. Z to'xtayman. Iz. Ana endi 9 ga o'xshagan belgini qo'yaman tayoqcha bilan. U bo'ladi. Z ni yozaman, to'xtamoqchiman. Uz bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, keyingisi Z ni yozaman, tepasiga A ni qo'yaman. Shunda Z bo'ladi. Keyin R ni qo'yaman. Shunda Z A R. Zar bo'ladi. Ana endi Z ni yozaman, pastiga chiziqcha qo'ysam nima bo'lar edi? I bo'ladi. Z. R ni yozaman. Zir bo'ladi. Z A R, zar, zir. Bu yerda harfdan boshladim, ya'ni Z dan boshladim, keyin A ni o'qidim. Bu yerda A dan boshladim, nega? Chunki tayoqcha bilan keldi. Zar, zir. Xo'p, keyingisi Z.
tepasiga 9 ga o'xshagan belgi u zu reni qo'yaman. Dumaloq belgini qo'yaman tepaga zur bo'ladi. Keyingisi tayoqchani qo'ydim, tepasiga a ni qo'ydim, a bo'ldi. Z tepasiga to'xtash belgisi, ya'ni dumaloq az reni qo'yaman. Reni qo'yaman, tepasiga 9 ga o'xshagan belgi ru. Shunda a z ru. Az ru. Az ru. Tepadan pastga, keyin pastdan tepaga o'qidim. Az ru. Keyingisi i z iz. To'xtamoqchiman. Agar to'xtamasdan i z i qilib o'qisam izi bo'ladi. 9 belgini qo'ysam izu bo'ladi. Agar to'xtamoqchi bo'lsam dumaloq belgini qo'yaman. Iz rani yozaman. Tepasiga 9 ga o'xshagan belgi iz ru bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p. Keyingisi tayoqchani qo'ydim. Tepaga 9 ga o'xshagan belgi nima edi? U edi. To'g'rimi? U. O'qiymiz. Z ni o'qiyman. To'xtamoqchiman. Uz deb. Shunda dumaloqqa o'xshagan belgini qo'yaman. Uz bo'ldi. R ni yozaman. Uz ru. Demak, mana A bo'ldi. Bu I, mana U. Bu R harfi, nuqtali bo'lsa Z. Nuqtasiz R. Shunda az ru, iz ru, uz ru bo'ldi. Ana endi uni qo'yaman. R ni yozaman. Virgulli kattasi, tepasiga dumaloq belgi ur bo'ldi. To'g'rimi? Nuqtali Z bo'ladi. Ur zu deb o'qimoqchiman. Shunda tepasiga ur zu. Ur zu bo'ladi. Xo'p. Yana bir bor qaytarib olamiz. Mana tepadagi mana bu tayoqcha keldi. Tepasiga chiziqcha qo'ysam a, pastga tushib qolsa i, 9 ga o'xshagan belgi u. Mana bu harf r. Bu r ning tepasidan a kelsa, bu r o ga aylantirib yuboradi. A ni shunda ro, ri, ru. Keyingisi a ni o'qiyman, r ni o'qiyman. Ar. Mana bu dumaloq to'xtash belgisi. Ar, ir, ur. To'g'rimi? A r, ar, ir, u, r, ur. Ana endi mana r ga bitta nuqta qo'ydim, z ga aylandi. Z ni o'qiyman, a ni o'qiyman. Nega? Chunki tayoqchasi keldi. Z dan boshlab o'qiyman. Agar tayoqcha bilan kelganda edi, birinchi harakat o'qir edim. Ya'ni a i uni o'qir edim, keyin harf o'qir edim. Xuddi shunaqa ar qilib. Mana bu. Mana. Tushunarli bo'lsin. A az az qilib o'qidim. Birinchi a ni o'qidim, keyin z ni. Bu yerda z ni o'qiyman birinchi. Nega? Tayoqchasi keldi undan oldin. Z ni o'qiyman, a ni o'qiyman. Z z ni o'qiyman, i ni. Z zu. Keyingisi mana a z az i z iz uz. Z ni o'qiyman, z a r zar. Z ni o'qiyman, z i r zir. Z u r zur bo'ladi. Xo'p, a tepada chiziqcha kelsa a az nuqtasiz r ru. Pastda chiziqcha i iz ru. U z r u uz ru. Uz u qilib o'qiymiz. Uz tepadan pastga, pastdan tepaga chiqamiz. Yana tepadan pastga tushaman, keyin pastdan tepaga chiqaman. Ur zu bo'ladi. Birinchi darsimiz shundan iborat edi.